Hurmatli do'stlar, Malibu so'raganlar uchun 2022 yil ishlab chiqarilgan Malibuimizni ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlari, ichidan ko'rinish holatlari. Пробег imiz 32 ming yurgan. Malibu barlar. Mashinani hidi ham ketmabdi, mana salonlari ham pokiza mashina ekan, do'stlar. Hoji aka, краска lari tozami buni? Do'stlar, краска miz top toza deyilyapti. Bemalol murojaat qilaverasizlar, bemalol tekshirtirib olaverasizlar. Aka, buni naqd puli borga nechi pulga beramiz? Naqd puli borga 27 mingdan ozgina o't beramiz bundan barakasiga, aql aql aytyapmiz. 93lik 788 2050, 97lik 981 0007. Hurmatli obunachilar, bemalol murojaat qilaverasizlar akamizga. Mashinani holati o'ta go'zal, chaqa chuqalari ham yo'q ekan, do'stlar.